Yo'q deyin bizni ham etdi o'zi Qadri Allah. İsyana batıp kılmadım bir estağfurullah. O'zing bilasan Robiga hammasi Alloh. Majnun boshini sajdadan olmas edi aslo. Gar Layli yunundan topdim musallo. Albatta, Ilhomboy akamizni ustozimiz uchun chiroyli sovg'alari, hadyalari bor ekan. Niyat qilgan ekanlar. Qarang, o'g'limni to'yiga mana shu ustoz san'atkor Xorazm bulbuli Og'abek Sobirovni olib kelib to'y qilaman deb. Mana shu niyatlar ushalgan bir oqshomda. Albatta, gulroz qarsaklar chalib qo'ysak, nur ustiga nur bo'lgan bo'lar.